Mamlakatning mustaqilligi uning davlat ramzlariga ega ekanligi bilan ham o'lchanadi. Bayroq, gerb, madhiya, konstitutsiya qatori milliy valyuta ham mamlakatning suveren ekanligidan dalolat beradi. Aynan milliy valyuta davlatning iqtisodiy jihatdan birovga qaram bo'lmasligini kafolatlaydi. Bu esa o'z navbatida siyosiy erkinlikni ham ta'minlaydi. 1991 yil 31-avgustda respublikamiz mustaqillikni qo'lga kiritganidan so'ng, keyingi davrda ham to 1993 yil 15-noyabrga qadar O'zbekiston iqtisodiyotida sobiq ittifoq davrida amal qilgan rubl muomalada bo'lib turdi va 1993 yil 15-noyabrdan boshlab so'm kupon muomalaga joriy etildi. Aynan so'm kuponning muomalaga joriy etilishi bu o'zbek so'mini, ya'ni milliy valyutasini qabul qilishda amalga oshirilgan islohotlarning boshlanganligini asosi deb bilishimiz mumkin. Va bu holat, ya'ni so'm kuponning amalda mavjud bo'lib turishi to 1994 yilning 1-iyuliga qadar davom etdi. Ya'ni bu bilan ushbu yuqorida qayd etilgan ma'lumotga shunday bir yondashsak bo'ladiki, milliy valyutamizning qabul qilinishi uchun ma'lum bir talablar bajarilgan va bu talablarga javob berganidan so'nggina, ya'ni bosqichlardan o'tgandan so'nggina milliy valyuta qabul qilingan. Qabul qilingan o'zbek so'mida milliy qahramonlarimiz, madaniy meroslarimiz suratlari aks ettirildi. Joriy qilingan valyutadagi ushbu tasvirlar bebaho o'tmishimizdan, shonli ajdodlarga voris ekanligimizdan dalolat beradi. Umuman keyingi yillarda aynan valyuta sohasini, umuman iqtisodni isloh qilinib borilishi natijasida 2003 yilning 15-oktyabr kunida so'm xalqaro maydonda, ya'ni qisman konvertatsiyalanadigan valyuta maqomiga erishdi va bu ham iqtisodiyotni keyingi davrda isloh qilinib borilganligini bir belgisi sifatida ko'rishimiz mumkin. Umuman mana shu kunga qadar milliy valyutamizni qabul qilinishi va undan keyingi davrda uning qadrini saqlab qolish borasida ko'plab islohotlar amalga oshirildi. Aynan bu ishlar natijasida 2013 yildan yirikroq banknotadagi hisoblangan kupyura, bu 5000 so'mlik kupyura joriy etildi. Umuman 2017 yildan boshlab 10000 so'mlik, 50000 so'mlik hamda 100000 so'mlik va oxirgi amalda eng yuqori kupyura hisoblangan 200000 so'mlik kupyuralar joriy etilib borildi. Aynan ushbu kupyuralarning qabul qilinishi bozor iqtisodiyotiga o'tishning bosqichma-bosqich amalga oshirilayotganligining bir belgisi sifatida ko'rishimiz mumkin. Aynan bu davrda amalga oshirilayotgan islohotlar xalqimizning iqtisodiy farovonligini ta'minlashga qaratilgan ishlarning bir ko'zgusi, amaldagi bir isboti sifatida ko'rishimiz mumkin. O'zbek so'mi bizning mustaqilligimizning, erkin va ozod va farovon jamiyatda yashayotgan har bir insonning milliy faxri va uning keyingi davrdagi iqtisodiy tayanchi desak mubolag'a bo'lmaydi. Bu yil 30 yoshni qarshilayotgan milliy valyutamiz vatanimiz taraqqiyoti uchun o'zining mislsiz xizmatini qilib kelmoqda. Mamlakatimizning jahon sahnidagi o'rnini yuksaltirish, uning iqtisodiyotini rivojlantirishda o'zbek so'mining ahamiyati yuqori.